Salam, yaxşı qız. Mən dənizmə? Ha, əlbəttə, Nəcət bəy. Nəcət bəy? Gözəlim, salədəşdiyiz. Mən ismim Nadir bəy. Baxır, bu dədəmdə dostu qo? Dədəzi dostunu mənə nəmə qızıqı bar. Yürü, ondan qora eylənəmiz. Əvvəl, bolim bilən tanışı olmayım, amma? Mən bilən tanışı olsu, şunu özü baxtmaz mı? Ha, etkən ki, siz haqqızda xərqli gəpli işdə onunla. Anıq borsatma bar, deyin. Albatta, hamma gapirib yuribdi. Shunga siz bilan gaplasha olmayman, uzr. Demak, hech iloji yo'qmi? Yo'q, agar xohlasangiz, sizda ikkita variant bor. Birinchisi, shu videoga like bosgani borasiz. Ikkinchisi, shu videoga comment yozgani kelasiz. Qamayli, nachora. Unda boraman. Sog' bo'ling. Suring bu yerdan. Azizim, tinchlan. Bo'ldi, aslida unga rahmat deyishimiz kerak. Da, конечно, menday bo'lani. Agar u meni o'rnimga ishga bormaganida, biz bu yerda bo'la olmasdik. Ko'rdingmi, o'shaning uchun chetroda mo'yla o'yini o'ynab o'tir, xo'p? Nima? Yo'q, senga emas. Xullas, ishinga bordim. O'shda bitta qabristonskiy bola bor ekan, patini bittalab yulib tashadi. Nega? Voy, grimyorniyda turgan tarona olib, anaqa qilib, mundoq qiluvdi, bitta urib qilolmaydigan qilib qo'ydim. Azizam, sekinroq. Jim bo'l, Ko'kchi. O'sha loshinglaringni patini bitta qo'ymay yulib olaman. Da, Ko'kchi, iltimos, ko'kingni qisib tur. Tavba qildim. Nima bo'ldi, hayot? Tezroq gapir, nima bo'ldi? Qanaqa hayot? Bittasi Najot bey deydi. Necha marta aytdim senlarga, Nodir bey ismim, Nodir bey. Meni kechir. Bunday bo'lishini istamagandim. Sani Davno kechir bo'lganman, aşkım. Qo'limdan hech nima kelmaydi. Yo'q, seni qo'lingdan ham ko'p ish keladi. Vo, mana kakras, seni yomonlagan bola telefon qo'yadi. Hozir yana biron qo'pol gap gapirsa kerak. Gaplash. Siz aralashmay turing, iltimos. Ko'kingiz oldiga, ko'kchingiz oldiga boring. Alo. Ikkinchi qism tugadi. Nima? Aşk laftan anlama. Nima bo'ldi? Daryo xonim bilan orangiz buzildimi deyman? Oramizdagi narsalarga ishing bo'lmasa. Anu ish nima bo'ldi o'zi? Qaysi ishga? Ishga emas, ish. Hayot orqasidan gapiruvding-ku. O'sha nima bo'ldi? U ish hal bo'ldi. Nima qilding? To'g'risini ayt. Yo'qdi qolib, cho'qqinib tashladingmi? Nima? Yo, nima bo'ldi demoqchi edim. Nima bo'ldi o'zi? Bugun hayotdan gaplashib oldik. Yaxshi bo'pti. Orqadan gapirish shunaqa bo'ladi. O'zing ham jaq g'ibat qilib tashlading. G'ibat erkak kishiga to'g'ri kelmaydi, lekin o'shda to'g'ri gapirgansan. Haqiqatan ham oxirgi payt bolla bilan yuradigan bo'lib qolgan. Ochiq-sochiqki ko'payib ketdi. Anglashilmovchilik hal etildi. Malades. Uni qo'yib tur, men internetda yaqinda bitta video ko'rib qoldim. Tonirovka bolani psixologiyasiga ta'sir qilarmish. Shunda o'ylayapman. Sen ham ading yoshligingda tonirovkali mashinada olib yurganmi? Yo'q, albatta. Nimaga unda sal anaqaroqsan? Unga adolatsizlik qilganim uchun. Ha, hozir sal tushunmay qoldim-da, shunda adolatsizlik qilsa senga o'xshab sal anaqaroq bo'ladimi? Meni o'g'limga shu yarashadi. Bu rost. Da, yarashib turibdi. Laftan anlama. Endi nima qilaman, a? Javob bera olmayman. Unga nima deyman? Yolg'on gapiraymi? Uf, ko'taroq qilmaydi menda. Fadi xola. O'zingiz qo'lga oling. Buni uddalaysiz. Alo, nima uchun ko'tarishingiz qiyin? Qalaysiz, opa? Qanaqa opa? Og'a yoki Nodiraga toy? Yo'q, sizdan chiqdimi? Yo'q. Nima yig'layapsiz? Yig'lamayapman. Bo'pti, uni hayot ketishdan keyin tirganini jo'natib yubordim. Keldimi? Hayotmi? Ha, keldi. Qani, iminni o'sha olib bergan kiyimimni kiysin, bo'lmasa oyog'ini sindirarman. Da, shunaqa qiling. Bo'pti, hayotga bering telefonni. Hozir gaplasha olmaydi. Dushda yuvinyapti. Namuncha ko'p yuvinadi bu qiz. Bollaga o'xshaydi. Bo'ldi, xavotirmang. Ha, bo'pti, vannani eshigiga yuboring. Ana multfilmdagi gap aytib yuboring unda. Bu yerga chiqqan onang. Yo'q. Ha, unda? Mashina eting. Xo'p, bo'ladi. I'm begging you. Aşk laftan anlama. Alo. Xavotir oldim. Yaxshimisan? Sen so'rashingni oldinda, atak hozir yo'q. Maktab tugaganiga sal siqilyapman, boru. Juda yaxshi. Qattasizlar? Biz tasvirga olish joydamiz. Endi dedemni tug'ilgan kuniga qolyapmiz. Kelasanmi? Yo'q, u yerda g'alatiroq Murod bor. Bahorada yarashib olasiz. Hech kerak emas-da, shu Murodga yaqin yursangchi bir balosi yuqadi o'zi. Sen ham uzoqroq yurishing kerak. U ham o'zini qo'yadigan joy topolmayapti. Yo'lda mazasi qochdi. Ha, yana tonirovkali mashinada yurgansizlar-da, o'shaning uchun bo'lsa kerak. Afsuslanyapti. Da, конечно, men ham sal anaqaroq bo'lganimda men ham afsuslanardim. Unday dema. Lekin uni jinnilikdan foydalanib biz baxtli bo'lib ketsak bo'ladi. Ashqim. Bu zo'r imkon. Ungacha men diskotekama kayf qilib yurarkanman-da. Qachongacha shu ahvolda yurasiz? Yurishimga nima qildi? Tekis, yanasiz yo'ldan yuraman. Xohlasang, sen ham yurishing mumkin. Mayli, ehtimol fikring o'zgarib qolar. Yo'q, Nodir bitta gapirdimi? Ikkinchi marta ham gapiradi. Mishmishlardan bexabar qolib ketma. Yo'q, dedang bilan shakar asalli qilib yurganimni eshitdim. Shakar guptonlik qilganimni eshitdimi senga? Ko'rishguncha. Hayot.